İslam dini avvalgi sohbatimizda va ko'p suhbatlarimizda aytganmiz, ilm dini hisoblanadi. Ilm islomning joni hisoblanadi. Xuddi odamning joni odam uchun qanchalik zarur bo'lsa, ilm islom uchun ana shunday zarur bo'lgan maqom. Usiz hech bir jamiyatning kelajagini tasavvur qilish mumkin emas. Usiz islomning kelajagini tasavvur qilish mumkin emas. Payg'ambarimiz alayhissalom muborak so'zlarida kun aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban va la takun lil-khamisa fatahlik. Rasululloh shunday tavsiya berdilar. Olim bo'l dedilar. Olim degani ilmli odamni olim deydi. Olim bo'l dedilar. Yoki mutaallim bo'l dedilar. Mutaallim degani talib ilm degani, ilm o'rganuvchi degani. Yoki mustami'an ilm eshituvchi bo'l dedilar. Ya'ni ahli ilmlarni so'ziga quloq soluvchi bo'l dedilar. Aw muhibban yoki ahli ilmlarni yaxshi ko'ruvchi bo'l dedilar. Qo'lingdan kelsa olim bo'l. Qo'lingdan kelmasa doim talab ilmda yur. Ozgina bo'lsa. U ham qo'lingdan kelmasa ahli ilmlarga quloq soluvchi bo'l. U ham qo'lingdan kelmasa ularni xudo uchun yaxshi ko'ruvchi bo'l. Beshinchisi bo'lmagan halok bo'lasan dedilar. Demak bo'ladigan bo'lsa yana shu to'rtta toifadan bittasi bo'l. Beshinchi toifa yo'q degan. Ana shu tavsiyalarga uni tavsiyani qulog'imizga sirg'a qilib amal qilishlikka